2015 yıl turun çıpaysa avtomata bu. Zadni bit kameralar işle yaptı mı ki? Zadni bit kameralar işle yaptı daha oldu. Hop bana. Bu hala tayyarla başlayam kalınmayanın yorkaları bütme bütün. Hazıra kuleyem var. Bunun narxini qancha deydi? Buni xullas 14 ming dollar azgina kamroq. Yo'q, xullas 8.5 ming dollardan ozroq kami bor-a buning. Yo'q, joyi bor. Hamma yo'q, joyida behijolat. Kraskalari qanaqa? Kraskasi toza. Buni kraskalari qanaqa endi, aka? Kraskasi toza, behijolat. Hop, mana buni maqtanib minyusi ham bo'lar ekan-a bu mashinani, chiroyli qilib ol. Assalomu alaykum hammaga, qadrdonlar, obunachilarimiz, kanalimiz mehmonlari, sizlar bilan yana bir bor ko'rishib turganimdan juda ham xursandman do'stlar. Mana xudo xolasa bugungi videoyimizda ham hozirroq jonli mashinalar bo'ladi. Spark Nexia. Imkon qadar qo'shishga harakat qilamiz. Video yoqsa albatta like bosib, kanalga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib bizni qo'llab-quvvatlab bersizlar do'stlar. Qani video roligimizni boshladik. Hop, Spark'imiz yılı neçe aka buni? 2013 yılı ishlab chiqarilgan. Yurgani qancha aka? 280 ming kilometr yurgan. Balon holatlari yaxshi, barabandi diskada. Hop, salonimizni ko'rsak, xudo xolasi chiroyli qilib yuvib berishibdi. Oldonalarimiz hammasi knopkada ekan, ularni poli yechib yuborilgan. Chexol taqilmagan, chexoli ham yo'q ekan. Pozitsiya bo'yicha 3-chi pozitsiya. Metal zironi perlamotri qilingan ekan, metallari bor. Konditsioner bor-a, xudo xolasa. Konditsioneri bor. Akkumulyator Atlant xo'p berilibdi. Konditsioner bor aytib o'tdik, xo'p. ABS-lari bor. Metan ikkinchi pakalini ustanovka qilingan ekan, zapaskasi bor-a aka? Zapaskasi yo'q. Zapaskasi yo'qmi? Uni qilib beravermaysizlar, mabodoga kelishib olinsa. Zadni vid kameralar ishlayaptimi aka? Zadni vid kamerasi ishlaydi xudo xolasa, orqalari chumka qilib berilgan. Buni kraska petnolari qanaqa? Uchta joyda petnosi bor-a. Detal polni sepilmagan. 080 nomer bilan generalni beraveramiz menga? Beraveramiz. Xudo xolasa beramiz. Qaysi qatlarda endi petnolari kraskalari? Bitta qanatda, o'n tomon qanatda, orqa kapot, oldi kapotcha bo'lsa kerak. Oldi kapot yozroq o'tib qo'y, yana mekki. İçi bitme bütün. İçileri bitme bütün. Uzları. Sütüye kürsatı alışken onu ne diyen adam? Sütüye kürsatı alı orada. Bunun narxı ne çıkıyor? 5200 geliyor. 5200 bir amza. Böyle diyor. Yürgen ne kadar değil? 280 bin kilometre yürgen. 5200 sene yenge. Berilerken cazmanı bir oylayıp görüşen daha olası. Bağlan köresiyle. Hakem telefon numaralarını ekranda kaldıramı. Pazarlayını versin. Salam. Azla nabette yaptı makinemiz. Kobalt avtomashinasi 2015 yil turinchi paysa avtomat bu. Turinchi paysa avtomat kraskasi toza ekan. Hop, oldi orqalarini bir ko'rsatib o'tamiz, salon holatlarini ko'radigan bo'lsak, poli metani bor ekan, poli qilinmagan, ko'rigi bor. Chexoli bor, barq qo'yilgan ekan, avtomat garovka aytib o'tdim, magnitofon o'z o'rnida, telefon qo'yadigan yoni ham bor ekan. Oldi orqasini ochib bir ko'rsatib o'tamiz. 90 ming kilometr yurgan ekan avtomashina. Akkumulyator holati o'rta holatda izlar. Hop. 1.5 abiyom motor, injektor metan qo'yilgan ekan, zapravkasi oldida. Xudo xolasa yaxshi. Mikrasiyasini tozaladi deymi, motorda rasxodlari yo'qmi aka? Rasxodlari yo'q. Xudo xolasa yaxshi holatda. Hamma yaxshi tomonini aytaverasan. Yomon tomoni yo'q. Yomon tomoni yo'q mana. Avtomat garovka 6 stupenkali. Temir 90 tali metani bor ekan. Hop, mana bu hali tayyorlar, boshqa ham qilinmagan, yorqalari bitma bütün. Hozirroq puli ham bor. Hop, LTZ zapka kraskasini tozaladi, mana sakat diskida balon holatlari yaxshi. Narx qanaqa endi aka buni? Narxini kelishaveramiz. Kelishilgan narxni telefon qilaveraman, men nomerini chiqaraman. Sal hozirroq narx aytib bering aka. 9000 dollar picha-picha kelishamiz. 9000 dollar ozroq kami bor. Xudo xolasa bog'lanib ko'rasizlar. Bir 5000 puli bo'yicha variant qilib bera olamizmi buni? Yo bir barter xolaganga. Kelishaveramiz. Kelishaveramiz. Telefon qilsa, xudo xolasa. Kelishaveramiz. Bog'lanib ko'ringlar azizlar. Yaxshi variant ekan, kraskasi toza. Endi muhimi yurgani ham ko'p emas, 90 ming kilometr yurgan. Bozorlayini bersin, salomat bo'linglar. Azizlar mana
navbatdagi avtomashinamiz. Mercedes-Benz Vito avtomashinasi. To'g'risi egalari hozirroq tortinishdi, ko'rdingiz nima qilgani, tanishtirib o'tgani. Men bir qator ko'rsataman i narxlarini ekranda qoldiramanizda. Hop, 2014-yil ekan, bosib o'tgan masofasi mana ekranda ko'rinyapti. 4339 km. Onelarimiz Knopkada, baka o'yli grovkasi Knopkada. Kojinni salon. Ha, aytib o'tmayapman. Pasajirni avtomashinamiz. Nihoyatda issiq ekan. Hop, avtomat garovka. Barini kirishkasi yo'q ekan. Hozir bir so'rab o'tamiz. Multimedialari bor. Airbaglari bor. Xudo xolasa yaxshi avtomashina holati. Buni kraskalari qanaqa endi aka? Kraskasi bitta podyubka bo'lgan. Podyubka bo'lgan. Ha, podyubka bo'lgan. Bu nimani kirishkasi yo'q ekan. Ha, qilib berishadi uni. Balon holatlari, sakadiskada balonlari yaxshi holatda. Qop-qora buni maxtani menyusi ham bo'lar ekan. Bu mashinani chiroyli qilib ol. To'g'ri deyapti. Ha, o'zlarining nomlarida. Firmada. Lekin men behijolada. Promoka ekan o'shada. Promoka ekan. Ular minib kelishgan, orqalari ham Kojinni salon. Loholasa avtomashina yaxshi, hammaga. Unikta o'rindiqli alohida-alohida konditsioner pechkaga. Deflektorlari bor avtomashinaning 7 litr rasxoti. Motor obyomi qanaqa? 2.2 motor obyomda. Narxini qanaqa deyapsiz endi buni? Narxini 17 ming ichcha azgina kami bor. 17 ming kami bor. Xudo xolasa bog'lanib ko'rsalaring. 2 ming. Devo mashinasini ustidan pul bersa kelishalaring. Kelishaveramiz. Kelishaveramiz xudo xolasa. Bog'lanib ko'rasizlar sizlar. Biz keyingisini davom etamiz. Keyingisi Hyundai Starex avtomashinasi. Hyundai Starex. Bu mashina ham chiroyli mashina. Yurzavoy ekan, pasajirni emasin. Sakadiskada avtomashina. Salonlarni bir ko'rsatib o'tsam. 2009-yil ekan. Xo'p, yurganlarni hozir aytib o'taman do'stlar. Xo'p, GVC magnitofoni bor ekan. Salonimiz Kojinni. Mexanitskiy Karobka, sidinyalar abagrev aka, oynalarimiz Knopkada. Shopper salonini ham ko'rsatib o'taman. Shopper o'rindig'ini vot mana. Oynalarimiz Knopkada, bosh tortish Knopkasi ham bitta ekan, baki o'lik grovkalari Knopshni. Faralarning grovkalari, xo'p, sidinyamiz mexanikskiy grovkasi. Konditsioner bor. Aytib o'tdim aka, deb sidinya yurganda qanaqa edi buni aka? Kalita o'zlab asagan. Buni kraskalari qanaqa endi aka? Kraskasi toza, behijolat. Ko'rsatib olishaveradi. Narx qanaqa aka? 11 ming dollar ozgina tushib berdi. 11 ming dollar ozroq kami bor, xudo xolasa. Bog'lanib ko'rishadi bunga ham aka. Mercedes Vito, bunisi Gurzavoy, a? Gurzavoy. Yili necha buni aka? 2006-yilda ishlab chiqarilgan, do'stlar. 2006-yil. Ilk bek ekan. Hozir ochamiz. 2006-yilda ishlab chiqarilgan o'zini. Zavodskoy diskasi. Zadni vid kameralari ham bor ekan akalar mana. Yo'q, bu 8.5 ming dollardan ozgina tushib beradi. 8.5 ming dollardan ozroq kami bor-a buni. Hamma yo'q joyida. Hamma yo'q joyida behijolat. Kraskalari qanaqa? Kraskasi toza. O'shadan kelgancha turibdi. O'shadan kelgan. Kraskasi toza. Mana uni ham olib sprinter. Buni salonni bir ko'rsating, eshik ochildi aka. Bo'ldi, ochildi. Salonni ko'rsatib o'tsang. Salon Knopkada, baki o'yli grovkalari. Rushniklari, faralarli grovkasi. 47.281 km yurgan ekan. Magnitofon qo'yib qo'yishibdi. Xitoycha magnitofon. Mexanitskiy korobka. Konditsioner bor. Sidinya abagrefi. Ko'rmadim. Xo'p, akkumulyator holati yaxshi. Kraskasini toza deysiz. 8.5 ming kami bor ekan. Xo'p, mana bu yerda. Mercedes Sprinter. Mercedes Sprinter. Bekami ko'rsa, xudo xolasa pul topishga tayyor avtomashina. Hamma yo'g'i cho'l. Hamma rasxot qilmaysan, mazza qilib minaveradi. Yo'q, uni zo'r qilib qo'ying. Yo'q, sizning gapingiz. Onalarimiz Knopka. Qo'l to'xtalar deb. O, mana u katta mashinaga o'xshab chiqib olinar ekan bunga. Xo'p. Konditsioner bor.
Abagref sidinesi 10 bin ya yok yine bende. Abagref bu masakem bende. Hop abagref yok. Yine netçi değil bunu? 12. Kimi? 12. indişler çıkardın ya. Rengi mokri asfalt sivetti. Bunun arkasını kançalıydı yani? Bunu ulas 14 bin dolar az yine kebabı. 14 bin dolar az rak kemene kıverişe daha halesi. Başım hoşçakalın hemen sakinlerimizden bağlanıp bir hıcalet. Berter giyem gelişinin uğradı. Azmaz varianti giyem yolu bu daha halesi. Gelişilgen nakledi. Bağlanıp görüyorsunuz da telefon numaralarını kaldıramın. Birinci kol özleri alıp gelip satışalım daha halesi. Sağ oluyla, selamet oluyla.